Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari, YouTube tomoshabinlari, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek Qizlobod TV kanalimizni tomosha qilmoqdasizlar. Qizlobod TV asfalt ishlari nima bo'ldi? Asfalt nima bo'ldi degan parpechiklarimizga mana bugun men Nuhay Sharitozda manjigalarimiz. Hozir men sizlarga asfalt haqida to'liq ma'lumot beraman. Xo'p, ma'lumot bermasdan oldin jigalarimiz kengizlar sizlar bilan mening Zivurbank va Dushanbe City kartamga nechi pul tushdi Rossiya kartamga va Dushanbe City'ga. Albatta videoning odag'i video mana shu videomiz rolik tugagandan keyin istoriyani Zivurbank onlaynga tushgan istoriyani polni chiqarib beraman. Dushanbe City'dagi pulni ham qancha tushganligini ko'rsatib beraman akalar ukalar. Albatta videomiz oxirigacha kuzatib boringizlar. Hozir berda mana shu jamoatni Xolmatovga yana ikki barcha dehqonlarga mana buxgalterimiz sho'rda. Assalomu alaykum buxgalter bo'y, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz, Hoji bo'y? Jigalarimiz. Bu Hoji bo'y hamma taniydi. Mana shu Nohay Sharitozning imom xatibi. Hozir kimki qancha xayr-ihson chiqaran, ko'ngildan chiqarib tashlagan meni kartamga, kimki qayerdan xayr-ihson qilgan, kimdir dushamidan tashladi, kimdir yovondan tashladi, kimdir Sharitozdan tashladi, kimdir qabidan tashladi. Barcha kimki qancha xayr-ihson qilgan, hammasiga jigalarimiz duo beraman mana Sharitoz rayonning yanaki imom xatibidan. Albatta hozir biz sizlarga to'liq ma'lumot beramiz asfalt haqida. Hozir asfalt qancha yig'ildi Qizlobod TV berga, qancha to'da bo'ldi degan aka-ukalarimizga jigalarimiz. O'tgan marta biz 300 tonna asfalt yig'ildi degan edik. 300 tonna. Hozir mana 500 tonna asfalt bo'lgan berda, 500 tonna asfalt bo'lgan. Mana texnikalar bor, ko'ngilda cho'ktirmangizlar. Kimki qayerdan kuzatyapti? Mana shu Xudenazar Xolmatovda mana shu kimki kuzatayotgan bo'lsa akalar ukalar, iltimos sizlardan befarq bo'lmangizlar akalar ukalar. Imkoniyatlaringiz boricha podishkada bo'lingizlar, bu Alloh yo'liga, bu ko'cha. Assalomu alaykum. Qizilobod podpischiklariga mina pasajir imo. Firuchka gzashdi granitsara. Chotka, imruz 18 avgust. Hamma basari balang gzashdan omadan ay granitsa. Mina aka. Ina ki Azizbek, chiqa gzashdi granitsara. Chotka, hammasi chotka. Farzin, chiqa gzashdi granitsa. Bachoy Lelin. Aka, ay tarafi Dushanbe. Hamma chotka gzashdim, hamma mashincha xizmat da. Peshi metro lesa park videm mo brat. Inam jodem. Loboy va aloqa kine 24 soat nomeri roy ekranidagi da zang zanet. Inshaalloh mo xizmat daim brat. Yaxshi ham o'tadi, yomon ham o'tadi bu ko'cha. To'g'rimi akalar ukalar? Shuning uchun bu ko'cha o'zimizning obodonchiligimiz uchun. O'zimiz yuramiz mana shu ko'chada. Mana qayerdagi odamlar pul to'layapti. Dushanbadan tashlayapti, yovondan tashlab, Qizlobod TV ayna dedi. Yovondan aylamiz to'layapti. Aka mana 2000 rubl, mana 1000 rubl deb kartaga pul tashlagan. Lekin shu insonlar mana shu ko'chadan o'tadi, o'tmaydi shular. Bir azroyi savob uchun bir Alloh yo'lida tashlayapti jigalarimiz. Bu sadaqa jarima dedi. Bir sumam ihson, 10 sumam ihson asfalt uchun jigalarimiz. Ana endi men xo'p, bu videomizni mana shu videomizga boshqa karta nomer qo'yaman. Men ikkita kartamni ham olmoqchiman bu asfalt nima ishidan. Nimaga deysalaringiz akalar ukalar, o'zimizning qishloqda ham obodonchilik bo'lyapti. Sama doktorxona obodonchiligi bo'lyapti, ko'cha obodonchiligi bo'lyapti. Bir sum, ikki sum tashlash kerak bo'lyapti. O'zimda ikkita kartamni ham zaryad qilib tayyorlaganman. Hozirgi kunda kimki videoni kuzatgan bo'lsa, ana endi men kartani bu yoqda kartasini qo'ymoqchiman. Har bir DXga mana bu yoq buxgalter akalar ukalar. Har bir DXga mana shu Xudenazar Xolmatovga, har bir DXga bu yoq o'zi buxgalter ekan. Har bir DXdan qancha pul tushgan mana shu kunga asfalt men 26-iyul kuni video qilgan ekan. Birinchi asfalt chiqarishim 26-iyul oyida men mana shu asfalt sistemasini ko'targan ekan YouTube'ga. Ana endi shundan buyog'a tushgan pullar menga qancha pul tushdi? Hozir men sizga ma'lumot beraman akalar ukalar. Xo'p. Dushanbe City'ga 2331 somon pul tushgan. Ha, 26-iyulda mana bugun 19-avgust. 19-avgust shundan past 1 oy bo'lib qoldi. Zivurbank onlaynga 44642 rubl pul tushgan ekan. 44642 rubl pul tushgan ekan. Xo'p, shu somon puliga bo'ldi 5193 somon pul bo'ldi. Albatta istoriyasi qancha pul chiqarib olganmiz, qancha pul bu yoqda kartasiga men tashab berdim. Perevod qildim kartasiga. Albatta videoda chiqarib beraman. Asfalt uchun kimki xayr-ihson qilgan bo'lsa jigalarimiz, mana Imom Xatibdan sizlarga men duo beraman hozir.
خب دعا کنیم این رویم پرادیگارا حداسته مدام عبود آخره برادران که از دور و نزدیک برای راهی دهه جماعتی خدا نظر خونات رو خیر کردن خدا خیلی کدگش دستگیر آخره چون کردن قبولی درگاهت بگردانی گذشتگان شما رحمت و مغفرت شوی سه جناد بیانی خوشون برادران که خیر کردن از شهر روسیه و دیگر جاها در کسب و کارشون برکت در امن جانشون برکت عطا فرمایی از جمعی بالا و آفات های زمین آسمان در پناه خونه فیض و برکتشون رو پرندگاه زیاده بگردانی توفیق در بندگی استقامت در شهرش به این برادران نصیب گردانی که خیر کردن خدا قبول درگاه خیر کردن دستگیر دنیا و آخرتشون گردانی چینیت مقصد و ارزایی که داشته باشن این برادران در حیات زندگیشن خدای و مفقی شعرش برادر خیلی گردانی مشکل های غریبیشن و ارسان گردانی رزق روزی حلال نصیبشون گردانی باز در آینده خیر کردن برای همین جامعه برای دهشان برای کشوه های دهشان باز هم خدای و نصیبشون بگردانی ربانیتی نفی دنیا حسنه و فی الاخرت حسنه وقتی نعذا به نار ربانیتی توکلنا و الیک انبنا و الیک المصیر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم ربی اغفر و ارحم و انت خیر الراحمین و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه برای کار کشش کن نصیب کردن به حیام بنا مسافر یوتا سفر ده یوگان کم که خیردن خیر احسان که منین Zabarbank Olaymov Dushanbe City-ga tashlangan pullar, Qizlobod TV kanaliga tashlangan pullarga mana Ino Muhattib jigalarimiz duo berdi bizga. Albatta birlaringizga Allohim mingini bersin. Hammaga duo berdi. Kimki qaydan xayr ehson qilmasa qarari, hozir men buxgalter bo'yiga pulni topshirdim. Men aka pirovod qilib berdim. Общий somon puliga 7500 24 somon pulni topshirdim. 7524 somon pulni buxgalter bo'yiga pirovod qilib berdim kartasiga. Mana jigalamiz hozir bu yerda mana har bir dehqadan qancha pul berilgan, ya'ni Xudoynazar Xolmatovdan qancha har bir dehqadan qancha pul bergan, bir dehqalar nomini o'qib kelsangiz, shu dehqalar bilsin kitobi qaysi dehqadan kam pul kelyapti. O'zlari bilsinki kitobi sal uyg'onsin xalqimiz. Qaysi qishloq birinchi o'rinda ketyapti? Birinchi o'rinda Qaramon ketyapti 39400 so'm. Aha. Xo'p, undan keyin do'sti 6800 so'm bergan. Chinor 10400 so'm bergan. Aha. Qumshoq 11800 so'm bergan. Xo'p, Chorshanba 15000 bergan. Xokak 13650 so'm bergan. Xo'p, Istiqlol 10000 bergan. Chorshanba 18000 bergan. Xo'p, Yoqub Karimov 20500 bergan. Xo'p, Saxovat 6000 bergan. Machiti Jomiya bo'lsa 5200 so'm bergan. Mana eng ko'p tayinlangan pul berdi, eng ko'p dehqalardan yig'ilgan pullar Qaraman 39000 o'rinda Kalmaks turib turgan hozir berdi. Ikkinchi o'rinda Kalmaks turib turgan, birinchi o'rinda hozir Qaraman turib turgan jigalarimiz asfalt yo'lida yanaki. Xo'p, nima deymiz akalar ukalar? Bundan keyin ihsonda kimdir ko'nglida qanchadir xayr ihsoni bo'lsa, mana shu Alloh yo'lida tashayman desalar, Xudo yo'lida mana shu asfalt ishlariga biz mana nohay sharoitimizda mana jigalarimiz o'zimizni liniyani xudo xolosa asfalt qilmoqchimiz. Mana biz men bu yerda bir sababchi inson mana akalar ukalar faqat mana shu yoritib beraman. Nima bo'lyapti, nima qo'yapti, yoritib beraman. Hozir mana har bir dehqadan qancha pul yig'ilgan, shuni mana yoritib berdim. Yana aka o'zimda kartamdan hisob-kitobni berdim. Albatta istariyani Zabarbank Olaymov Dushanbe City-ga tushgan pullarni men sizlarga chiqarib beraman videoni odog'ida. Xo'p, kartangizni Dushanbe City-ga nima deb chiqadi? Pul chiqadi da, hammasi chiqadi. Shu pul tashlash uchun nima o'tmamilan nima deb chiqadi? O'childi, shodi. Devona qulush deydi. Xo'p, 93 751 81 82 nomer telefonim. Shunga talasaning o'zi Dushanbe City pervozim bo'lgan. Ha, shunday bo'ladi. Jigalarimiz ekranda ko'rib turgan telefon nomerda Dushanbe City pervozim bo'lingan. Mana bu yoq aytib o'tdi, nima deb chiqishligi, nima deb chiqatdingiz? O'childi, shodi. Devona qulush. Shodi Devona Kulovich o chiqadi ekan. Qo'llaringizdan kelganicha 1 so'm ehson, 10 so'm ehson. Mana jigalarimiz asfol berdi hozir 500 tonna yig'ilibdi. O'tgan marta 300 tonna deganik, bu marta 500 tonna yig'ilibdi. Yana ko'paygan asfol. Mana bu yoqda texnikalar, albatta jigalar nima deymiz, har bir dehqaga bu g'alim tegishli. Uyg'oningizlar, shu harakat qilaylik, mana shu ko'chani begona yurmaydi, to'g'rimi?
Begana yurmaydi bu ko'chada. Bu ko'chadan faqat o'zimiz yuramiz. Kelsamiz dushamlar mehmonlar kelib ketishi mumkin. Faqat o'zimizning mashinamiz uchun bo'l. Tik yo'lda yurishimiz uchun. Yana ekish yaxshi. Mana asfaltni ko'ryapsiz, asfalt juda ajoyib mana. Mana ko'ringiz asfaltni mana, marhamat. Asfaltni ko'ringizlar, vobshe shotka asfalt. Ya muhtashda emas. Endi asfalt qo'yilgandan keyin biran garantiya bor, bor deganmi, yo'q deganmi? Men shu sal ma'lumot berib beray. Mana hamma joy sharoit ya. Chinarlar. Mana o'zlaringiz ko'ryapsiz, akalar, ukalar kimki videoni kuzatayotgan bo'lsa, mana shu asfalt, mana 5-6 tonna asfalt bu yerda hozir bor. Yana mana pul yig'layapti, yana nasib bo'lsa, hozir nima deymiz? Yana bir yangilik bo'lsa, biz sizlarga ko'rsatib ketaveramiz, yanaga yoritib beraveramiz bo'lgan yangiliklarni. Hay nima deymiz? Mana jigalarimiz shuncha pul yig'libdi, hammalaringizga kattadan-katta rahmat. Qayerda bo'lsangiz ham omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar, o'zingizni ehtiyot qilingizlar. Mana marhamat, yana bir yangilik bo'lsa, asfalt haqida ma'lumot beramiz. Asfalt qachon qo'yiladi nasib bo'lsa, xabaringiz yo'q mazmat aka? Endi birdan texnika kelsa, hamma yo'lga yetadigan asfaltni bahslab, keyin ko'p aka-ukalarimizga bitta narsa chiqib, bir fikr chiqyapti-da. Nimaga asfaltni boshlamayapti degan aka-ukalarimizga jigarlar, masalan 300 tonna, 200 tonna, masalan hech u bilan asfalt bo'lmaydi. O'zingiz bilasiz, texnika hozir bitta texnika soati necha pulligini o'zingiz bilasiz. Kamgina asfalt uchun chaqirmaydi. Shuning uchun 1000 tonnadan ziyod qilib, keyin ishga tushiramiz deyapti. Hay nima deymiz? Qayerda bo'lsangiz ham omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. Keyingi video reklamamizda sog' salomat ko'rishguncha. Xo'p, mana istoriya deb boshida videoni boshida va'da qilgan edim, va'da qilganimdek. O'sha 26-iyuldan buyog'a, 26-iyul oyidan, ya'ni chisto kunidan buyog'a istoriyani harakat qilaman chiqarib berishga. Mana bugun tashab berdim. Shodi akamizning kartasiga, yana ekan mana shu Xudoy Nazarov Xolmatovga liniyaga, mana shu nechta dexa bo'lsa hammasiga shu insonni qo'yibdi. Yana ekan mana shu nima desam, buxgalterga qo'yibdi. Bo'ldi, daftarga yozib boryapti. Har bir dexadan qancha pul yig'layapti. Shuni yozib boryapti ekan, bu bizning kanaldan, lishni mana shu Qizlobod TV kanalidan tashlangan pullar, Zibirbank onlayn tashlangan pullar 44200 rubl tashlab berdim bugun. Xo'p. Ana endi hozir kartani ko'ryapsizlar, pusta bu, mana istoriya. Istoriya 3 yillik istoriya. Istoriyani udolat qilib bo'lmaydi. Zibirbankda istoriyani udolat qilishda iloji yo'q. Ana endi sizlarga men polni istoriyani chiqarib beraman akalar ukalar. 44000 rubl tashab berdim. 44000 rubl nimasini ko'ramiz hozir. Sal sviyaz yo'qroq bizda. Sviyaz tomonlama odam qiynalib ketdi-da, shey. Bugun mana qarangizlar, bugun chisa 19/8/2024-yil 13:24 minut o'tganda shoshma chisla soat bo'l, soat 13:24 minut o'tganda men pulni tashab bergan ekanim. Buniki Shod akamiz, buxgalter akamiz kartasiga. Buniki 44642 rubl tashlagan ekanim. Shundan 442 rubl komissiyasini olgan ekan. Keyin toza o'tgani 5193 somoni 5 somon tushgan, mashina tushgan endi. Ha, mayli 5190 somon ham hisoblayiq. Taylagan ekan buni. Mana endi kim qayerdan xayr ehson qilgan, endi hammaning ko'ngli har xilda masalan. Asfaltga qo'yib jib ketdimi pulni, bosha qildimi degan akukalarimizga polni istaran chiqarib beraman. Faqat mana shu bizda internet masalasi qiynab yubordi. Buni qarang, oddiy bir nimaga ochmay yotibdi. Xo'p, mana ochdi. Mana endi istaranni ko'ramiz, iloji boricha buni. Faqat period kelgan. Faqat simat bo'lmagan, faqat period bo'lgan bu kartada. Mana o'zlaringiz ko'ringizlar. Faqat biz Zibirbank onlaynga tashlangan pul bir xilda kalasi jetmaydi. Mening pulim qani, mening istarim chiqmadi deb deyishlaringiz mumkin. Dushanba City kartama tashlagansiz, lekin Dushanba City'dan xo'p, bir haftalik chiqyapti, qolgani chiqmayapti Dushanba City'dagi. Dushanba City ishlatib yurgan akuklarimiz o'zi biladi. Faqat uni
دوشامسی تو بانکی که بارب چهارسه بولاد کن درست نبودن اصلا مسئله که میبود وقتم بوم آده چون که دیگه یه تلفن عبیت که دارش شن از دم برای ما قوقو نمکل برای ما تاپل تو تاپ شدن ده بو کاروچا کلر و کلر بو فقط خود نظر خالمات بلینی اصلا یکل مقام پول بطن تاجیکستان بویلا تشلنگم پول یعنی که منشه الله هلده تشلنگم پول کوچه اچین نو زانس کورینگز در مرحمت تماشا کنگز در 26 اویل کنو تشلنگ 26 اویل ستاسته تشلنگن اکن خب حاضر ستاسته ویدانه قویغامز دیگانم کلی موزی تاموب قالده 26 июльда чистота күні қойғанымыз екен біз видеоны. Хоп, акалар өкалар мана кімке күзатып тұрған болса. История мұны шол. Вада қығанымызды. Хоп, кімдір 2000 рублда деген, кімдір 1000 рублда, кімдір 100 рублда, кімдір 53 рублда, кімдір 50 рублда шаған. شتوب شنده گپلر خازد دشامه سیتی نیم پرسه تمنه کلر و کلر خوب خوب تیز و تکیت این ویدیو ده توختات توختات کوراسیز داده. این دکی چنگا بول نما قزقامازو کیملر گذر قزق کیملر گذر قزق قزقاماز دیگه نه خیمه ویزیم دوبار خالص کلاشو چند دکلر کلا و گاب نما دیم از کوسیم بیسیم دیم از چه ویزیم دخو کارتان خالص کلاشو چی میشه دیگه چهار بیرپم شده با یتنه ناتوگر بریم چی میکنی کوچه کوچه دکورگنده فقط میشه بوقان ازانی یارت پیرامان کوستمان شنده. خساب کتاب و نکن اصلا گامی اورلاش میمون تو ورس خوب کارو چه کلر و کلر من شنیدم که استاریا تگاده تگاده توپ پتوگر استاریا تگاده و آخرگا سوما نومی تلفنم و ویزم تلفنم تشلنگم پول و بلام باشکن است بولش کرک بودش میسم بلان باشانیزه توغره خب منم مشنن شیعه ده شیرزادتان بلانکی قرب تیلنگن اکن شنو چه ساسنی کوریک ده ویدیم یمان کبایب بیتی اپ دیم استگیم خب ساحت چستا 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 توپ با توغره منم 26 چستا کنه جدین چای توغره شنو شیعه اکن خوب یه گفت قسمت آموز ده خوب زربان دوشامه سیتی کرامز خوب اخلاق رو کلر منا بونن استوری هست استوری هست منا تشب بیگم پلم 1300 اوت سامان تشب بیگم منا تشلنگم پلر فقط بر خب تاچ خاکن هم نه اونچه کب چک میده که منشه استاریه منه کم در منی رو بلد تشه کم برده کم در یک سامان آلمش آلت درم تشه لابده کم در اون یک سامان تشه ابتنه کوری تو سزا اوز دارنیس خی شول ده منه شول کرده چه منه ویدیان از دسته اوز دارنس ما که کور اساس دار من تلفان نومر لانزه دار که هیگم منه مدر بگن خب کاره چه بنه اشتد باشد نموب جاتد بند دوشامه سیتی نموزه اونه استریاسه همه از طلق چکمهیده کین خب استریا منه پل تشب بیرگم من 1331 سامان تشب بیرگم من تلفان نمبر زبربانک اولین بلن منه تلفن نمبر دوشنبه سیتا تلفن نمبر برکشی که من اتیش کنم من تلفن نمبرم برخالی که ویژه بلیست لازم که پیروت کنم تلفن نمبر خیلی نمادیم از خیلی دوست داشتیم که لارو مامبا گذار یه نبرن یانگلیک بسه میشه زیرا که خودن کی انتش خراب بیرون میکنه کلا سه بین زد تو اورچی کنن چه همه لازم کاتدن کرده رحمت